tezkorlik ve şeffaflık davlat xizmatlarini birinchi galdagi vazifasi hisoblanadi. Mamlakatimizda adolat va huquq ustuvorligini ta'minlash, fuqarolarning huquqiy muammolarini hal etishda adliya organlarining roli va mas'uliyati yanada kuchaymoqda. Shuningdek, yangi O'zbekistonni xalqchil va insonparvar davlatga aylantirish g'oyasini ro'yobga chiqarishda adliya organlarining tizimida ma'muriy islohotlarni chuqurlashtirish taqozo etilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi matbuot xizmati tomonidan yurtimiz bo'ylab ommaviy axborot vositalari xodimlari bilan ochiq muloqotlarga start berilgan bo'lib, navbatdagi manzil Qashqadaryo viloyati bo'ldi. Muloqot davomida jurnalist va blogerlar Qarshi shahridagi Davlat xizmatlari markazi faoliyati bilan yaqindan tanishtirildi. Ekskursiya jarayonida markaz xodimlari tomonidan 200 dan ortiq turli yuridik maslahatlar, shu jumladan shaxsni tasdiqlovchi ID karta va chet elga chiqish uchun maxsus pasportlar berilish tartiblari haqida kuzatuvchilarga ma'lumot berildi. Muloqot davomida yana shunaqa savollar bo'ldi, huquqiy ma'lumotlarni, huquq sohasiga oid bo'lgan ma'lumotlarni boshqa tillarda ham yetkazishga, masalan, bu yerda ehtiyoj bor ekan. Mana boshqa hududlarga borganimizda bunaqa takliflar bo'lmagan edi. Haqiqatan ham O'zbekistonda 130 dan oshiq millat va elat vakillari yashaydigan bo'lsa, demak, boshqa tillarda ham biz huquqiy axborotlarni yetkazib borishimiz kerak ekan. Vaholanki, vazirlikning manbalari 3ta tilda yuritiladigan bo'lsa, aynan 3ta tildagi ma'lumotlarni yana targ'ibot masalasi, yetkazish masalasiga alohida e'tibor berishimiz kerak ekan. Albatta qiladigan ishlarimiz hali oldinda ko'p. O'ylaymizki, biz bu yerdagi hamkasblarimiz bilan ham, bu yerdagi o'sha jamoatchilik vakillari, jurnalistlar bilan ham xalqimiz uchun foydali bo'lgan loyihalarni albatta amalga oshiramiz. Qarshi shahridagi nikoh uyida davom etgan press-tur vaqtida markaz xodimlari faoliyati o'rganildi. Viloyatda uyushtirilgan mazkur press-tur tizimdagi islohotlar, jamiyatda qonun ustuvorligini ta'minlash borasidagi faoliyat bilan tanishish imkonini berdi.